Bugungi kunda O'zbekistonda tarixiy va madaniy merosni o'rganish borasida qadimiy obyektlarni muhofaza qilish va ular bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali esa muzey ashyolarining tarixiy davr sanasini aniqlash va ularni xronologik tartibga solish, san'at yodgorliklari tipologiyasi, qadimiy buyumlarni baholash metodikasi va konsepsiyasi, san'at asarlariga qiymat belgilash va sug'urtalash tamoyillari ilmiy-tahliliy metodlar asosida yoritilgan muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Muzey predmetlari ekspertizasi va attributsiyasi darsligi birinchi navbatda 2013-yilda O'zbekiston tarixi davlat muzeyidagi fundamental loyiha, O'zbekistonda muzeyshunoslik asoslari deb nomlangan loyiha asosida nashr etilgan. Albatta, ustozimiz Ismoil va Janat Hamidovna bilan ham muallifi nashr etilgan edi. 2021-yilda esa ushbu o'quv qo'llanma to'ldirilgan asosda darslik sifatida nashr etildi va oliy ta'limning maxsus guvohnomasiga ham ega bo'lindi. Bugungi kunda ushbu darslik muzeyshunoslik mutaxassisligi magistratura talabalariga mo'ljallangan. Bundan tashqari, keng miqyosda ushbu darslikda berilgan faktologik hujjatlar, muzeylardagi kirim kitoblarini yuritish va bir qancha me'yoriy hujjatlarga oid bo'lgan tadqiqotlar bilan muzey ilmiy xodimlari ham tanishishlari mumkin va o'z amaliyotlarida foydalanishlari mumkin. Bugungi kunda bilamizki, globallashuv davri hozirgi paytda bizani tariximizda hozir juda ham bir tezkor davr, texnologiyalar asri, globallashuv davri ketmoqda. Juda katta o'zgarishlar har bir sohamizda, muzey sohasida bo'ladimi yoki bo'lmasam boshqa sohalarda bo'ladimi? O'zgarishlar katta. Shuningdek, muzeyshunoslik sohasida ham juda katta yangiliklar yaratilmoqda. Muzeyshunoslik sohasida ham juda katta izchil izlanishlar, yangiliklar olib bormoqda. Prezidentimiz tarafidan hozirgi kunda muzeyimizda bo'layotgan yangi islohotlar olib borilmoqda. Shuningdek, bu kitobda yana attributsiya masalalari, o'sha muzey predmetlarining ekspertizasi haqida gap ketgan ekan. Bu kitob hozirgi davrda juda global muammolar yoritilgan bu kitobda. Muzeyshunoslik sohasida talabalarga qanday faoliyat olib borilishi kerak, ashyolarni qanday saqlanishi kerak, ular qayerdan olingan, qanday ahvolda keltirilgan va ularni qanday ahvolda saqlasak biz kelajak avlodga yetkazib bera olamiz degan savollarga bu kitobda javob topsak bo'ladi. Talabalar hozirgi paytda bu kitobdan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, juda katta bilim olishlari mumkin, juda katta bilimga ega bo'lishlari mumkin. Jahonning ko'plab muzeylari hamda ilmiy markazlarida, xususan O'zbekistonda ham muzey ashyolarini komplektlash va attributlashning ilmiy asoslarini tadqiq etish, ilmiy tavsiflash, muzey kolleksiyalarini saqlash, ularning elektron shaklini tuzish kabi vazifalar xalqaro darajada o'rganilmoqda. Muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi kitobida ekspertiza va attributsiya tamoyillari hamda usullarini bilish, turli zarur bo'lgan jihozlar majmuasini tanlash haqida so'z boradi. Shuningdek, mazkur kitob muayyan tarixiy predmetlarning badiiy va estetik jihatlarini tavsif etish, geografik, madaniy va boshqa omillarning ta'sirini, muzey yodgorliklarini bilish va tahlil qilish jarayonlarini qamrab olgan. Muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi nomli o'quv qo'llanmada asosan muzeyga tegishli bo'lgan ekspozitsiyada qo'yiladigan buyumlar, ashyolar, muzey ekspozitsiyasidagi ashyolarning ekspertizasi, ularni ekspertiza qilish va ularni ekspozitsiyaga qo'yish jarayonlari keng talqinda yoritib berilgan. Shuningdek, ekspertiza so'zi keladigan bo'lsak, muzeyda qo'llaniladigan har bir ashyoga ekspertizani xulosasisiz biz uni qanday ahvolda bo'lgani, uni tarixi, uni muallifi va qaysi davrga tegishliligini ekspertizasiz bilib bo'lmaydi.
Çünkü ekspertiza qilish oldin, ekspertiza qilishdan avval uni o'z mutaxassislari har bir buyum, har bir ashyoni o'sha davrga tegishliligini o'rganiladi. Qaysi davrga tegishliligini o'rgangan holda unga qanday bo'yoq ishlatilgani yoki bo'lmasam qanday loydan ishlangani tasviri sanat asarlari keladigan bo'lsak, uni matosi, moy bo'yog'i va qaysi muallifga tegishli bo'lgan qalamda chizilganligini ko'rsatib berishadi. Kandakorlik yoki forfor chinni buyumlarga keladigan bo'lsak, bu chinni buyumlarni qanday xomashyoda ishlangani, charxda ishlanganmi, qo'lda ishlanganmi, uni kuydirilganligi, pishirilganligi yoki xomashyosi qandayligini shu ekspertiza orqali biz bilamiz. Mana shu har bir ashyoni ekspertizasiz uni attributsiyasini bilib bo'lmaydi. Bu attributsiyaga keladigan bo'lsak, attributsiya har bir ashyoni shu o'zini tarixi va uni kataloglashtirishi, muzeyga kelgan har bir ashyoni ekspertlar asosida uni davriy talqinini va uni qanday xomashyoda ishlanganligini va uni avvalambor muzeyga kirilgan kirim kitobga yoziladi. Va shuni kirim kitobda yozilgandan keyin uni muzey fondlariga qaysi fondga tegishliligini bir ekspertiza belgilab shu fondga tavsiya qilinadi. Bu fondda ham asosiy va qo'shimcha yordamchi fondlar mavjud. Agar muzey qiymatiga ega bo'lgan, tarixiy asosga ega bo'lgan, uzoq tarixga ega bo'lgan, xomashyosi qadrli bo'lgan ashyolarni albatta muzeyning asosiy fondiga olinadi. Agar uning davri jadvali yaqin bo'lsa, o'tgan asrlarga tegishli bo'lsa, ya'ni orasi yaqin bo'lsa va xomashyosi hozirgi kunga yaqin bo'lsa, bu yordamchi fondga olinadi. Shu asosda har bir muzey fondi o'zini xomashyosini o'zini ma'lum bir darajadagi temperaturasida va o'zini ma'lum bir darajada issiqlik va sovuqligida asrab avaylaydi. Bugungi kunda O'zbekistonda tarixiy madaniy merosni o'rganish borasida qadimiy obyektlarni shu muhofaza qilish, ularni o'rganish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Qadimiy madaniy merosimizni asrab avaylash, kelajak avlodga chiroyli qilib yetkazib berish hozirgi kunda bizlarni asosiy vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Mavzularni negizida shunday ashyolarni tarixiy davr sanasini aniqlash va ularni xronologik joylashishini aniqlashda biz attributsiyaga murojaat qilamiz. Attributsiya deganimizda biz rasmlarni, masalan, haykallarni, ashyolarni holatlarini o'rganish qanday holatda bo'lgan, qanday saqlangan, bizlarga qanday yetib kelgan, u narsa qayerda joylashgan, mana mana shu narsalarni bilishni biz attributsiyada batimiz. Jahonni ko'plab muzeylari hamda ilmiy markazlarida, xususan O'zbekistonda ham muzey ashyolarini komplektlash va ularni attributsiyalash, ilmiy asoslarni tatbiq etish, ilmiy tasniflash, fondlarni informatsiya va komplekt ishlarini rivojlantirish, boyitish va ularni saqlash, konservatsiya qilish hozirgi kunda global muammolardan bittasi bo'lib turibdi. Biz bilamizki, masalan, oddiy shoy matosi bo'ladi. Mana muzeylarda shularni qanday holatlarda saqlashni bilishimiz kerak. Har bir muzey xodimi bu narsalarni qanday saqlashni bilishi kerak. Shu oddiy shoy matosini oladigan bo'lsak, necha gradusda uni saqlash hamda namlik qanday darajada bo'lishini shularni inobatga olgan holda saqlashni bilishimiz zarur. Chunki quyosh nuri tushishi, havoni issiq bo'lib ketishi yoki namlik darajasini ortib ketishi uni saqlanish holatiga ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, hozirgi kunda muzeylarda shu narsalar ham inobatga olinmoqda. Harorati, shu saqlash holatlari inobatga olingan holda saqlab kelinmoqda. Muzeylar ma'naviy va ma'rifiy ilm o'chog'i sifatida doim taraqqiyotda, rivojlanish va o'zgarishda. Ularning zaxiralarini doimo boyitib borish, to'plangan muzey ashyo va kolleksiyalarini kelajak avlodlarga butun holatda yetkazish, asrab avaylash alohida mas'uliyat talab etadi. Ushbu dargohda o'z kasbining fidoi insonlari faoliyat yuritadilar. Ular tomonidan yaratiladigan har bir ekspozitsiya o'zining maftunkorligi,
tarixiy ahamiyati va juda ham boy tarixiy yodgorliklarni o'z ichiga qamrab olganligi bilan ahamiyatli hisoblanadi. Shuningdek, har bir muzeyga kelib tushgan ashyolar, masalan, mebel bo'ladimi yoki musiqa asbobi bo'ladimi, tanga bo'ladimi, kandakorlik yoki ganchkorlik buyumlari bo'ladimi, hunarmandlikka tegishli bo'lgan ashyolar yoki madaniy merosga tegishli bo'lgan biron-bir me'moriy ashyolarga ham muzeyga kelib tushadi. Mana shu kelib tushganda albatta har bir ashyo ekspert orqali, ya'ni ekspertiza majmuasi, ya'ni ekspertizaga tegishli har bir fonddan olingan xodimdan ekspertlar aniqlanib, ekspertlar asosida olinadi. Shuningdek, har bir attributsiya, ya'ni attributsiyaga albatta aytganimdek kartoteka qilinadi va ularni inventar raqami bilan nomlashadi. Mana shu inventar raqam bilan nomlangandan keyin, inventar raqam berilgandan so'nggina bu kitob Qrim kitoblariga kiritilib, ana undan keyin agar yillar davomida ekspozitsiyalarga yoki ko'rgazmalarga o'sha inventar raqam orqali olib chiqib qo'yiladi. Mana shu attributlarga, ekspozitsiyaga qo'yiladigan ashyolarga albatta har bir fond bo'lim boshliqlari yoki shu fond a'zolari bunga alohida uni keng yoritgan misolni o'zini Qrim kitoblariga kiritishadi. Uni har bir ashyosini, har bir chizgan yo'nalishi, singanmi, butunmi, har birtasi uni asosiy bo'limning, fond bo'limlarining kitoblariga yozib jamlanadi. Shu orqali muzeyni mana shu kirib kelilgan ashyolar asosida muzeyni har bir fondi, har bir muzeyni kolleksiyalari yildan yilga boyib ko'payib boradi. Shu o'rinda aytib o'tish kerak, birinchi navbatda ushbu kitobni muzey attributsiyasi terminologiyasini vujudga kelishi, bundan tashqari muzey ashyolarining turlariga ajratilgan holda ekspertiza qilish, attributsiya qilish va ularni shu asosda ilmiy pasportlarni to'ldirish borasida barcha ilmiy ko'nikmalar berib o'tilgan. Ushbu kitobda shuningdek O'zbekiston muzeylaridagi mavjud ashyolarni ekspertizasi va attributsiyasiga oid namunalar ham berib o'tilgan. Keng miqyosda asosan farfor kolleksiyalarini muzeylashtirish va ular ilmiy pasportlarni yaratish ekspertizasi attributsiyasiga doir fikrlar O'zbekiston tarix davlat muzeyidagi etnografiya fondiga oid buyumlar asosida berilgan. Shuningdek, bugungi kundagi jahon muzeylari qoshidagi eng ilg'or muzey laboratoriyalari faoliyati va xalq muzey auksionlarida bugungi kundagi ekspertiza attributsiyasiga doir masalalar ham qamrab olingan. Biz bilamiz, bugungi kunda Sotheby's, Christie's nomi bilan mashhur badiiy auksionlar bor va ular ba'zi bir muzeylar qoshida ham faoliyat olib borishadi va bilamiz, jahondagi bir qancha muzeylar shu badiiy auksionlarda ishtirok etib, o'z fondlarini to'ldirish, noyob eksponatlar bilan boyitish bo'yicha ham bir qancha ishlarni amalga oshirishadi. Bunda bevosita ana shu noyob buyumning tarixiyligi, badiiyligi, noyobligiga doir bilimlarni va faktologik materiallarni aniqlashtirish borasida attributsiya, ekspertiza muammolari eng muhim jarayonlardan biri hisoblanadi. Har qanday davlat taraqqiyot sari intilar ekan, doimo tarixga nazar tashlab, mavjud urf-odatlar, an'analar va qadimiy yodgorliklarni o'rganishga va saqlashga intilishi tabiiy. Ayniqsa, bu borada muzeylarning o'rni beqiyosdir. Chunki muzeylar o'tmishdan kelgan tarixiy madaniyat, ma'rifat, tabiat yodgorliklarining yaxlit tizimiga solingan yig'indisi bo'lib, amaldagi qonun-qoidaga muvofiq ravishda saqlanadi va namoyish qilinadi. Aslida attributsiya biron bir kelib tushgan buyum, biron bir buyumni tarixi, uni tavsifi
Masalan, bitta bir choynakni oladigan bo'lsak yoki koza xum, u xumni oladigan bo'lsak, uni attributsiya holiga keltirish uchun albatta uni ekspert orqali uni shu nechinchi asrga tegishliligi, qaysi yo'nalishda qilingani, qaysidir viloyatga tegishli bo'lgan uslubda ishlanganligi, kuydirilgan, pishirilgan bo'lsa, uni buxom mashyosi, qaysi texnikada ishlanganligi, uni xumni masalan tumshug'iga yoki unaqa og'ziga yoki asosiga qarab, uni shu qaysi davrga tegishliligi va uni yillari, yil bo'lmasa asrlariga xos qilgan pasport tuziladi. Mana shu pasport tuzilgandan keyin bu attribut holiga keladi, yani attributsiyaga keladi. Muhim mashyo o'sha attributsiya bo'ladi. Bu kitobda shu attributsiyalash hamda shu muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi haqida gapirilgan. Ya'ni o'sha aytib o'tganimdek, qanaqa holda saqlangan, qayerdan olingan, u ashyo qanday holatda keltirilgan, mana shularni biz shu kitobda ko'rishimiz, o'sha qanday saqlash holatlarini aniqlashga yordam beradi shu kitobda. Bu muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi to'g'risida yozilgan kitob muallifi Muhammedova Munisa Sabirovna hozirgi kunda muzeyimizda o'z faoliyatlarini olib bormoqdalar hamda Kamoliddin Behzod nomidagi Rassomchilik va dizayn institutining katta o'qituvchisi talabalarga o'z bilganlarini o'rgatishda hamda o'sha muzey faoliyatida qanday ish olib borishni, muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi haqida Muhammedova Munisa Sabirovna o'z kitoblarida talabalarga juda katta saboq bo'ladigan, juda katta bir ilmiy darajadagi ishlarni yozib o'tganlar. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, bu kitob talabalarga o'z bilimlarini shakllantirishda va boyitishda katta yordam beradi. Bu kitobni o'qib, kelajakda o'z faoliyatlarida shu kitobdan olgan bilimlarini shakllantirishda qo'llasalar bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu ushbu kitobni yaratishda albatta loyiha doirasida birinchi izlanishlar olib borilgan. Bu 2011-2013 yillarda deyarli 3 yil mobaynida izlanishlar olib borilgan bo'lsa, keyinchalik bu kitobni to'ldirish va boyitish 2021 yilda qayta to'ldirilgan holda nashr etish borasida deyarli 7 yil izlanishlar olib borildi. Bunda albatta muzeylar fondini o'rganish, bundan tashqari muzey kolleksiyalarini qayd etish va ro'yxatga olish bo'limida ilmiy xodim sifatida faoliyat olib borganim ham juda ham qo'l keldi, chunki biz bilamiz, juda ham badiiy ekspertiza bosh boshqarmasidan va turli tashkilotlardan muzey fondlarini boyitish uchun yoki o'sha mahalliy aholidan juda ko'p noyob buyum, tarixiy buyumlar olib kelinadi. Bu buyumlarni qayd etish, kirim kitobiga kiritish va qisman ilmiy pasportlarni yaratish, uni tavsifini yaratish aynan muzey kolleksiyalarini qayd etish bo'limida amalga oshiriladi. Shu bo'limda deyarli 8 yil mobaynida orttirilgan tajribalar keyinchalik ushbu kitobni yozishda juda ham foyda bergan. Eksponatlar ajdodlarimizning ulkan salohiyatidan xabar beradi. Muzeylardagi osori atiqalar esa O'zbek davlatchiligi tarixining naqadar qadimiyligi va yuksakligi to'g'risida so'zlaydi. Qolaversa, har bir davrga oid ashyolar betakrorligi bilan kishida hayrat tuyg'usini uyg'otadi. Muzeylarda ajdodlarimizdan bizga meros bo'lgan boylikni kelajak avlodga yetkazib beradigan ilmiy, ma'naviy, ma'rifiy xazina bo'lib, u yillar davomida boyitilib, tarixdan meros bo'lgan ashyolar, insoniyat ijodi mahsuli sifatida yaratilgan san'at asarlari saralanib, muzeylardan joy olib, umum insoniy boylikka aylantirilmoqda. Mazkur muzey predmetlarining ekspertizasi va attributsiyasi deb nomlangan kitobida esa ana shu ajdodlarimizdan qolgan merosni asrashning ilmiy va huquqiy asoslari haqida keng ma'lumot berilgan.